Jahongir chiq. Aya bo'lmaydi, g'alati lekin. Bo'ladi, chiqqin ko'ray o'zim ham. Mana aya, mana. Zo'rmi mana? Va aya hozir zamonda kiyovlar bunaqa kiyim kiymaydi aya. Zo'r turibdi mana. Dadang ham qimmatga olgan o'sha paytda. Dadamni kasibshi. Dadangni kasibshi bitta. Hamma ustimdan kuladi o'sha kuni aya. Mana hozir o'rtoqlaringga ko'rsatamiz. Bolalar qaringlar, yomonmi shu? Mana bolalar aytinglar, qanaqa zo'rmi? Zo'r, zo'r, zo'r. Gülü kalı mı? Plajt kim kiygen? Onu Jahongir Tog'asi kiygen. Zor yaraş. 7'den 10. fevral geçe. Halklar dostluğu sanat sarayıydı. Kuruş günce! Aya bu muydu bu kası? Bola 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 bola.